Assalomu alaykum, Humoyun Usta kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz kuzatuvchilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, musofirda yurgan aka ukalar, Xudo xohlasa, navbatdagi ishimizni ham bitirib, установка jarayonlarini tugatdik. Albatta, yana bir fayzli xonadonga chiroyli qilib, заказ bo'yicha tayyorlab, uzun toklarini olib kelib, установка qilib berdik o'z joyiga. Albatta, hurmatli yurtdoshlar, videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan ishimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Qanaqangi materiallardan foydalandik uzun tokka, kvadrat metrini nechi puldan olib kelib установка sini qilib berdik, размер i nechiga nechi bo'ldi, albatta to'liq sizlarga kerakli bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz va narx navolari bilan ham tanishtirib o'tamiz. Uzun tokimizni, hurmatli yurtdoshlar, Namangan viloyati, Yangiqo'rg'on tumaniga olib kelib o'rnashtirib berdik. Albatta, xonadon egalari o'zlari bizni YouTubedagi kanalimizni ko'rishib, chaqirishib, bizni aloqaga chiqishib, albatta заказ qilishgandi. Mana shu uzum tok katalogimizni o'zlariga yoqqan fasondagisini tanlashib, заказ qilishgandi. O'zimiz kelib, o'lchab ketib, mana olib kelib, shu 1,5 oy deganda joylariga chiroyli qilib установка sini qilib berdik. O'zlaring ko'rib, videoni oxirigacha ko'rib, ishlarimizga baho berasizlar. Albatta, ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib, kanalimizni qo'llab quvvatlab qo'yishni unutmaysizlar. Aziz yurtdoshlar, uzum tokimiz mana shu aylana P holatda bo'ldi, P shaklda. Mana shu darvozaxonadan kiraverish, bu hovlini katta tomoni va bu tomonga mana shu bukilgan holatda bo'ldi. Endi bir qator videoni o'tkazmasdan, e'tibor bilan oxirigacha ko'rsalaring, albatta temir, mana shu uzumtokka ketgan barcha mahsulotlari bo'yicha ma'lumotni berishni boshladik. Aziz yurtdoshlar, bu uzumtokimiz 100 foizlik profil temir mahsulotidan tayyorlandi. Uzumtokimizni mana yaqinlashtirib ko'rsatib o'taman. Ana shu firmalarini: tepasi 6 ga 4lik 1,7lik стена li profilda bo'lgan, past qismi 4 ga 2lik profilda bo'lgan. Oralariga mana shu esgulni 10lik kvadratda eshilgan kattasidan qo'yib, oralariga mana shu ромашка gulchalarni qo'yib, albatta uzumtokimizga yanada вид berish maqsadida bu gullardan foydalanganmiz va tillarang цвет ga bo'yab, chiroyli qilib ishlab berganmiz. Va uzumtokimizni, aziz yurtdoshlar, mana shu xori qismini лазерный variantda qilib, bu ham mana shu uzumtokimizga вид berish maqsadida qilingan. Shuning uchun bir qator yaqinlashtirib ko'rsatib beryapman va kashak gullarini богатый sidan qo'yib, albatta uzumtokimiz juda yam baland sifatli mahsulotlardan foydalanilmasa, bu holatda bir kichikroq gullar ko'rinmaydi. Albatta, shuning uchun shu богатый sidan ko'zga tashlanib turadigan va mana shu qilingan ishni ochish, chiroyli ko'rsatish maqsadida albatta sifatli temir mahsulotlaridan, gullardan foydalanganmiz. Hurmatli yurtdoshlar, endi bu uzumtokimizni стойка si albatta 8 ga 8lik 2lik стена li profildan foydalanganmiz va taglariga 1 metr qismiga mana bunday qilib, bu ham bir uzumtokka вид berish maqsadida shu 10 ga 10lik tumbalardan har birini orasiga qo'yib chiqqanmiz. Mana shu ustunlarni orasi 3,30 santimetr размер danga bo'ldi. Endi tepa qismi 50 santimetrdanga 3 ga 2 profil сварка lab chiqqanmiz shada qismiga uzumtokimizni. Краска siga to'xtalib o'tsak, краска si albatta мокрый asfalt цвет da. Hozirgi kunda temir darvozalarga, reshotkalarga, uzum toklarga sepilyapti turgan краска dan, Hammer краска dan foydalanganmiz. Albatta, bu trendga chiqqan rang, trendga chiqqan краска dan foydalanganmiz. Boshqa краска larga qaraganda bu yog'in chachinda turadigan joylarga albatta juda yam qo'l kelyapti, yaxshi sifatli xizmat qilib beradigan краска, shu Hammer краска dan foydalanganmiz. Bir tomonni полный mana shu козырёк ni shiferni ustiga tushirilgan, 50 santi shiferni ustiga mingan o'zim tokimiz va bu tomonni mana shu P holatda qilib, xorillarini лазерный variantda qo'yib, orasiga, chetlariga 4 ga 4 profildan foydalanib, chiroyli qilib, mana joy joyiga qo'yib, установка sini qilib tugatdik. Hurmatli yurtdoshlar, bu uzum tokimizni 1 kvadrat metrini 240 000 so'mdan tayyorlab, xizmat haqisi, доставка si, установка si, materiallari, краска si, hamma yo'q ichida qilib olib kelib, установка si jarayonlarini tugatib berdik. Общий summasi uzum tokimiz. Kvadrati kattaligini hisobiga 34 million so'mga tushdi. Albatta, shunaqangi xonadoniga sifatli temir tok, навес lar qo'ydirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishilgan holda O'zbekiston bo'ylab заказ qilingan manzilga tayyorlab, chiroyli dizayndagi uzumtok навес larni olib borib, установка larini qilib beraveramiz. Hurmatli yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.